Huawei kompaniyası yosh avlod uchun MatePad Air flagmanını taqdim etdi. Assalomu alaykum. Ustech kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videoda ushbu planshet haqida batafsil tanishamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Huawei bugun o'zining birinchi flagman plansheti Huawei MatePad Air'ni taqdim etdi. Bu yoshlar uchun mo'ljallangan yengil va nozik model. U 5ta rang variantlarida mavjud. An'anaviy oq va qoralardan tashqari ko'k, yashil va pushti variantlarida mavjud. 11.5 duyumli planshetning qalinligi 6.4 mm, og'irligi esa 508 gram. Huawei MatePad Air 144 Hz yangilanish shastotasi. 2K 2800 ga 1840 piksel rezolyutsiyali ekran, 40 watt tezlikda zaryadlanuvchi 8300 mAh batareya bilan jihozlangan. Planshetga Harmony OS 3.1 operatsion tizimi o'rnatilgan. Qualcomm Snapdragon 888 yagona chipli platformasi apparat asosi bo'ldi. Planshet 2-chi avlod Huawei M stilusi va NFC'ni qo'llab-quvvatlaydi. Huawei MatePad Air'ni Xitoyda quyidagi narxlarda sotib olishingiz mumkin. Planshetning 8G 128 GB'lik varianti $412 dollar. 8G 256 GB'lik varianti $454 dollar. 12G 256 GB'lik varianti $497 dollar. 12G 512 GB'lik varianti $568 dollar. Ushbu planshetning LTE sim karta ketadigan varianti 12G 512 GB'lik varianti $639 dollar. Huawei MatePad Air'ning ochiq sotuvi 2023 yilning 25 mayidan boshlangan. Shu bilan ushbu video ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring va videoni do'stlaringizga ham ulashing. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.